Mana, mağdıq ha? Ha. Dada, biz bugün 4. saatlik tantarbiya dersida futbol musobaqasiga tushgandik. Men qo'li topdan birini kirgizib etdim. Rasma? Futdonlarmi? Ha, 8'de 0 qilib etdik. Voy, yaxshi. Yaraysa, o'g'lim. Dada, ol beni yerim qani. Mana balam. Dada, sen bu maşinanı dalın maşinasiga almashtirib etgina. Nemishqa? Bir obdan menyotidi-ku. Bizning sinfdagi Alining dadasi dalın maşinasi opdi. O mening dadamning maşinasi, sening dadangning maşinasida noche deydi. Onda degan bo'lsa, ha yaxshi bo'pti. Sening dadangni nochi deb qo'ysang tugmadimi balam? Sen bu maşinani dalın maşinasiga almashtirib et. Bo'lmasa mashinaga chiqmayman. Bala, ben sana bir hikaye aytib bereyim. Nima hikoya? Mening kichik vaqtimdagi hikoya. Ha, bo'pti, ayta. Ben boshlang'ich maktabda o'qiyotgan vaqtimda apam ishlaydigan suv elektr stansiyasining oyliklar qo'rg'osida o'tirardik. Uydan mening maktubimgacha qatnash qolaysiz. Shunga cho'ng dadam kunda sahar turib meni maktabga borardi. Piyoda mansaq 1 soat atrofida aram borardik. Qish kunlari suv elektr stansiyasining yendiki ko'l bo'yidan o'tganimizda sovuq shamol jamdan o'tadi. Tənəffüslərlə bir çıxışdan çox müşahidə geçmiş qonum maqulunu. O kimi qılıcı da ola getdi. Nega? Assalomu alaykum Rahman. Va alaykum assalom. Yaxshimi bilan? Ümidjon nima ag'ash ketaymi? Bo'ldi, men yo'ranglar. Ikki balni so'rab olamay qiynab qolsa qara. Ondan so'ng Umidjon aka men yolg'iz qolmamdim. Ondan so'ng bu bir-birimizga hamroh bo'lib ketyapmiz. Men yegin. Ümidjonni to'nglab qolmasin deyman qo'y. Ya, to'ngladim. To'ngladingmi? Ma'qulmiz, men menga beray. Ma'qul, xo'sh. Qarab menglar. Dumra, mening bir sinfdagi savodchim edi. Uning oilasidagilar bilan bizning oilamizdagilar urug' tuqqandek o'tadi. Shunga Dilmuratning dadasi Dilshod tog'am meni o'z o'g'ildek ko'radi. Biroq Dilmurat doim tishimga tegadi. Chunki uning dadasining velosipedi bor edi. Bir mezgildan keyin singlimni yasliga boradigan eshig'i to'shdi. Muyassar kichik opammi? Shundoq. Shu vaqtda singlim ikkimiz Japonni rosa tatib oldik. Amaliyotda hozir o'ylasam, Japo tatiyotgani singlim ikkimiz emas, dadam ekandik. O cho'ng-cho'ng qadamlar bilan itdek mang'atdi. Men yetisholmay yuguraydim. Singlim osonla yerib qolatdi. Shuning bilan dadam singlimni ko'tarib oladi. Maktabga borguncha dadam singlimni ko'tarib, chiliq-chiliq tagiga cho'mib ketadi. Bolam, resim sizga tushgan qarab turjimi? Tamoqni birdan desima. Qizim, oqozing planlanjimi? Ha?
Çıkar. Çıkar. Hadi. Bana hem mektep babası ne? Bunu dikkatlere. Papa. Papa daha bak. Biz azatlıqqa chiqqan bilan dadam jafodan qutlanmadi. Shu mezgilda mahallamizda patpar uning buning velosipedi yutib ketadigan bo'lib qoldi. Shunga dadam velosipedini ansirab, kunda velosipedni 5-qavatdagi uyimizga ko'tarib elib chiqatdi. Hamda atsi velosipedni elib tushatdi. Bir kun tushdan keyin dadam idorasiga olib bir materialni unutib kelib, uyga qaytibdi. Nimeni buldum? Bak. Ömer. Biz shu kundan boshlab yana piyoda qoldik. Bir kuni maktabdan qaytib binoning oldiga kelsak, apamning idorasidan ishchilari birdan velosiped taqibdi. Lekin u bir ayolchi velosiped edi. Voy qarab qizlarni izlayapti. Bu velosipedning bo'g'ini yaxshi ishdi. Lekin bu ayolchi velosiped menga xeyli ko'p
ko'ngilsizliklanib keldi. Qizim, chin tutay. Dadashing chin tutay. Chin tutay. Umid. Umid. Ne? Mine, mamamiz kechikimiz yana. Minmeyme. Nimishqa? Ben oğal baltırsam, bu da ayal ki minmeyme. Men miniyapman ku bala. Sen minme. Mektep mi yap paraylı? Voy nimishqa tayyor biz tutusing deb men parmiz. Qiz kelsan ku. Voy bular achig'im keltirmay chiqa. Chin tutay. Savoqdoshlarim dadangning vasfi chiroyliqkan deb meni zanglik qildigan bo'lib oldi. Shu sababli ba'zi o'g'il savoqdoshlarim bilan urushib ketgan chog'larim bo'ldi. Akratmanda? Ha? Ne oldu? Mektep yakın babadaki. Akırtay bu. Ya, nerede işte? Hoş. Keyin maktabga oz qolganda uni buni bahona qilib velosipeddan tushib olib maktabga menib ketadigan bo'lib oldim. Bara dadammi bunga kunib qoldi. Men doim tushib qolgan yerda o'zligidan to'xtab meni tushirib qo'ydigan bo'ldi. Bir kuni kutilmaganda Dilshod tog'amning mashina so'qib o'tganlik xabari keldi. Keyin Dilshod tog'amning qutquzish unim bermay qazo qilganligini bildim. Yilqi seni zanglik qilib tushishingga tekkan bolaning dadasimi? Shundoq. Shu bolaning dadasi. Shuning bilan kichik Dilmurod dadasiz qoldi. Bala, mektep mandama? Assalamualaikum Rahman tağa. Ha, mektepga mandim. Va alaykum assalom bala. Bala. Qislish bo'tasanlar, pataslarmi? Bo'ldi Rahman tağa. Sizlar ketaveringlar. Men birdan bilan bormay. Asta. No, ishni qaramam siz bilan. Bala. Adas yo'lda diqqat qilmang, ha? Ma'qul. Xayr, xo'sh. Umid. Ha? Ukang chin tutay. Ma'qul. Yeyliq e'lon qilgan postimning haqqini beribdi. Rasma? Qilchiq beribdi. Ajimmi qilib olmasmi? Oho, rastı. Hechip yaxshi bo'pti. Endi bu pulni elib bir aranji astel bilan. Yo'q, olmayman. Nimishqa? O'zingiz Umidni tanishlarning oldida ayolchivasidan xijil o'tgan degandingizga birini ivasangiz bo'lmamdi? Maqara. Qarsam o'g'limizmi o'z maktabga berib keladigan bo'lib qopti. Muyassarni yana bir yil mush velosiped bilan to'shib olsam maktabga kirdi. Demak, u velosipedning bizga ahamiyatim qolmadi degan gap, ha? Dilshod tugab ketib, bolalar yetim qoldi. Ular turmushda qiynalib qolgandek turdi. Shunga pullarni ularga beraylikkin deyman.
Gerçi bu pullar bilan ularning hamma qiyinchilikni hal qilolmadik degan taqdirdami tasalli bo'lib qoladi. Dada, Oy. men maktabning darvozasini oldiga chopib qo'yay.